Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Men Amerikaning Los Angeles shahrida yashaydigan Erkin Sidiq. Bugun 2025-yili 7-oyning 12 kuni shanba. 2 haftada bir qatim qilayotgan naq maydon videosini hozir boshlayman. Bugun so'zlaydigan 5 muhim mazmun bor, cho'ng mazmun. Uniki birinchisi Uyg'ur Project Fondi va chet eldagi Uyg'urlar haqida. Yaqında 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini xotirlash kuni bo'ldi. Bu kuni chet eldagi nurg'un cho'ng shahardagi Uyg'urlar yine namoyish o'tkazib, Xitoyniki 5 iyul qirg'inchiligidagi jinoiy ishlari ustidan ishlariga norozilik bildirish faoliyatini olib bordi. Nihoyatda ta'sirli ishlar bo'ldi. Yaqin yaqi chet eldagi Uyg'urlar jamoati ichida o'zgarish nihoyatda tez bo'lyotdi. Ko'pinchisi toza yaxshi tarafga emas. Ashtaq bir vaziyatda 5 yil Urumchi qirg'inchilik yuzidan namoyish o'tkazish bu bir muhim ahamiyatga ega ish. Uyg'urlar ko'p tirishib ish qildi bu qatim. Milliy ruhniki o'lmaganligini, Uyg'urlarniki uxlab qolmaganligini ko'rsatadigan bir faoliyat bo'ldi. Mush faoliyatlarga kuch chiqqan barliq qarindoshlarga berib qatnashgan qarindoshlarga men chin ko'ngildan rahmat aytaman. Yaqinda biz Uyg'ur Project Fondi chiqarayotgan Uyg'urlar degan to'r jurnaliniki 66-sonini to'rga chiqardik. Bu bo'lsa undan foydalaninglar, qarindoshlarimiz qattiq kuchayotdi bu vaqtda. Bu son yaxshi chiqdi. Bo'lsa uni o'zinglar o'qib beqinglar ham tarqitib qo'yinglar. Bugun deydigan yana bir muhim ish, O'rta Osiyodagi bir ustozimiz Uyg'urlarniki tarix haqida bir kitob yozib ekan. Bu kitob aslida ruscha yozilgan ekan. Keyin uni uyg'urchaga tarjima qilib, qo'lda qo'nizcha yozib chiqibdi. Yozib chiqib, menga uniki PDF nusxasi keldi. Qo'lda yozilgan kitobniki PDF nusxasi keldi. Bu kitob Sharq Turkistondagi besvilingan zimini ekanligi haqidagi bir qism tarixiy faktlar bilan yozilgan ekan. Shunga muhim ahamiyatga ega. Shunga biz bu kitobni nashr qilib taqdirlayli deb o'ylagan. Hozir yo'liqqan birinchi masala shu PDF'dagi qo'l yozma kitobni Word hujjatiga aylantirish. Bu jihatda Yaponiyadagi g'ayratkanji inimiz xili kuchida uni o'qib kirgizmoqda kompyuterga, anadan shu qo'l yozmani tunutib kompyuterga yumshoq detal orqali uni Word hujjatiga aylantirib boqdi. Boshqa usullarni qilib boqdi. Buning ichidagi hozir eng unumli bo'lgani shu kompyuterga shu qo'l yozmani tunutkizib kompyuterga qirg'izib qo'yishini. G'ayrat inimizniki deyishcha hozir 80% to'g'ri chiqibdi, yana 20% xatolik bor ekan. Shunga hozir bizga shu kompyuter yozilgan Word hujjati bilan aslidagi qo'l yozma hujjatini solishtirib, Word hujjatini to'g'rilash mush bir ish bor hozir. Agar mushni qilib oladigan qarindoshlar bo'lsa, biz bilan aloqalashsanglar, men bilan aloqalashsanglar bo'ladi. Turkiyadagi qarindoshlarcha bu ishni qilib oladigan qarindoshlar bo'lsa, biz biroz haq bersakmi bo'ladi. Bu bir millat uchun bir yaxshi xizmat. Mush ishda yordamga ehtiyojimiz bor bizniki. Konizlikni yaxshi biladigan, tarixdan hozir xabar bor qarindoshlar bo'lsa, texnik yaxshi. Shunga mush ishni qila oladigan qarindoshlar bo'lsa, men bilan aloqalashgan bo'lsanglar. Biz buni Word hujjatiga almashtirib bo'lgandan keyin buni keyin nashr qilib, haqsiz taqdimimiz kitobni. Bugun deydigan yana bir ish, hozir dunyo sun'iy aql sohasida intayin tez taraqqiyot etdi. Uyg'urlar bek orqada qoldik. Shunga Uyg'ur Project Fondi mushu sohadagi bo'shliqlarni to'ldirish yo'lida qo'limizdan keladigan, imkoniyatimiz yetadigan ishlarni qilsak deb o'ylashyapmiz. Mushu jihatda qanday ishlarni qilsak bo'ladi, uni qanday qilish kerak? Mushu savollarga javobi bor qarindoshlar bo'lsa, biz bilan aloqalashsanglar. Bizni hozircha ideya bilan ta'minlasanglar bo'ladi.
ideyasi bor, pulisi yo'q qarindoshlar bizlar aloqalashsanglar, biz bilan muzokaralashib, bir yaxshi plan tuzib, mush sohadagi bo'shliqlarni to'ldirish jihatda bir qism ishlar qilgan bo'lsak, bu jihatda sizlarga ehtiyojimiz bor. Buni bir deb qo'ydim. Andan keyin yaqinda Turkiyadan ikki Uyg'ur bolalarini o'qitayotgan maktablar men bilan aloqalashdi. Hozir ular iqtisodiy jihatdan og'ir krizisga, qiyinchilikqa duch kelibdi. Agar sirtniki yardım bo'lmasa, bu maktablarni normal epinish mumkin emas. Ashta bir holat ekan. Shunga shu Uyg'ur bolalarniki ona til o'qitishi, mushsada kichik bolalarniki yaslisi, mushtaq ishlarga yordam qilishni xohlaydigan qarindoshlar bo'lsa, biz bilan aloqalashsanglar. Bu maktablar men bilan aloqalashgan chog'da bizdan yordam so'radi. Yani biz bir yilning oldida Uyg'ur Project Fondi rahbarlik gruppasi qaror chiqarib, ma'rif sohasidagi ishlarga biz hisob chiqarmaslik bir qarorni olgan. Sababi nima desanglar, bizniki fondimizning ismi Uyg'ur Project Fondi, ma'rif fondi emas. Biz qilmoqchi bo'lgan ishlar xili bor, lekin iqtisod unga to'liq yetishmaydi. Bo'libmi biz qilgan ishning doirasini kengaytirib olsak, masalan, ma'rif sohasiga kirib olsak, biz qilgan qila olmay qolamiz. Oysa bu boshqa kuchni yig'ib biz aslida planlagan ishlarni qilsak degan bir maqsadda bir qaror olgan. Ma'rif sohasidagi ishlarga biz iqtisod chiqara olmaymiz. Agar albatta men degan ikki maktab Uyg'ur bolalarni o'qitayotgan maktab yasli mushtaq yordam qiladigan qarindoshlar bo'lsa, bizlar aloqalashgan bo'lsanglar. Andan keyin ehtimol Facebook degan qarindoshlar ko'rgan bo'lishi mumkin. Yaqinda ikki do'stimiz bizning uyga kelib bizni yo'qlab ketdi. Onun birisi Tashmamat do'stimiz Teksasdan keldi. Bolalarni elib kelib yo'qlab ketdi. Andan keyin Gulchehra sonimiz. Gulchehra sonimizdan ma'lum bilasizlar. Hozirgi Uyg'ur qahramon xonimlarniki birisi bu xonimni kelib bizni yo'qlab ketdi. O'ylaniki yemishlariga eg'iz tegib degandek video cho'chirsaga. Bu rasmlarni Facebookga chiqarib qo'ygandim. Bir talni rasm. Nayt olqishga elishyotdi. Shuni bir deb qo'ydim. Nayt xush bo'ldik. Bo'libmi hozirgidek vaziyatda sirdosh do'stlarniki o'zaro uchrashib, paranglashib millatning taqdiri haqida qilishi odamga nayt zo'r ro'y uzuq bo'ldi ekan. Bu ishki do'stimizniki bizni yo'qlab kelishidan biz intayin xushal bo'ldik. Endi bilgan so'zlagan ikkinchi mazmun vatan haqidagi ba'zi uchurlar. Yaqinda Zumrat Davud singlimizniki Facebook hisobi asli keldi. Shuning asli kelishi bilan mumkin yana bir qism qimmatli videolar chiqishga boshladi. Men bilgan uni biroz xulosaladim. Shularni sizlarga qisqacha deb o'tib ketay. Bir videoda chet eldagi bir Xitoy Uyg'ur qizlardan xotin olaman deb chiqargan e'loni bor ekan. Buni Uyg'urlarniki mulozimat shirkati e'lon qilib bergan turibdi. Chet eldagi bir Xitoyga tegaman deydiganlar bizni aloqalashinglar degandek mushtashlar bo'lib turibdi. Ondan keyin yana bir videoda Uyg'ur erlarining Uyg'ur ayollarni xotin qilib ilishdiki aldamchilik ishlari pash qilinibdi. Hozir endi Xitoyniki bo'zaq qilishi az kelib qolgandek Uyg'urlarmi bo'zaq qildi o'xshaydi. Umrim o'tib keldi. Bexoslik qilib, amgak qilib bega odamni ko'rib boqmadim. Mavu 9 yosh vaqtimda o'raq tutgan. 40 yil bo'lma o'raq tutdim. Faqat esimda aşı yillari 9 yosh vaqtlarimga deyman. Mavu videoda Uyg'urlarniki burun ishlatgan o'g'aqni ko'rsatib ekan, menga intayin yaqinlik tuyulib ketdi. Men shu o'g'aq davrida cho'ng bo'lgan. O'g'aq bilan bug'doy, boshqa o't narsalarni urib kichik vaqtimdan tortib, 6-7 yosh vaqtimdan tortib. Ashta cho'ng bo'lgan. Bu o'g'aq hozirmi bor ekan?
hozir dunyo bak taraqqib ketdi. Xitoylarmi bak taraqqib ketdi, lekin Uyg'urlar hozirmi mana shu oq bilan bug'doy o't urdiga o'xshaydi. Mana bu videoda shuni ko'rsatibdi. Shunga sizlar ko'rsatib dedim. Lekin yaqinda chiqqan videolarning keyin bir qismi yana shu vatanga berish to'lqini. Bu vaqtda videolar xil ko'pkan. Mana sizlar ko'rsatib deb o'ylayapman bir ikki videoni. Mana Batman degan oldin. Haloyiq ablut voqeaga ishqab tegib qolmanglar. Alomat aldabchi ekan. Meni ag'avati mana 3000 koy oylik chiqirib, neredikide 500 koy debo puli 200 koy yashab. Mana bu vatanga bag'alarniki videosi ekan. Endi hozir Xitoylar mundaq videolarniki Xitoylar mushundaq ishlardan obdan foydalanyotidi. Uyg'ur qirg'inchiligini yo'q chiqarishda. Shunga mundaq videolar naydi xotirjam chetarga chiqyotidi hozir. Shu misolni ko'rsatib dedim. Ondan keyin yana bir videoda mana ko'pchilik va chinganlarni ko'rdinglarmi? Va jambak qizmi mana. Ko'pchilik va xalqni boy bo'lsin deysanglar, mana qismlarda. Mana mana ko'pchilik va chinganlarni ko'rdinglarmi? bu videoda mana bu kishi shu Harvardda yemish sotayotgan ekan. Ular Xitoyniki bozor boshqarish o'rinlariga odamlar kelib, yemishlarni yeyiga o'rib etib ketibdi. Shu kishi shuni norozilik bildirib so'zlayotgan ekan. Bu videoda bu bir oddiy choyxona ekan. Ash choyxonaniki temiga xat chiqarib qo'yibdi. Qanday gaplarni deysizlar, diqqat qilinglar. Qilayotgan gapinglarga diqqat qilinglar deb bir ogohlantirish chiqarib qo'yibdi. Mush bir bichara choyxonaga manda. Lekin yana bir videoda Do'stlar, men sizlardan bir savol so'ray. Pulimizni qo'yadigan banka bormi? Bor, shundaqmi? Hayotimizni qo'yadigan banka bormi? Bor. Bizning Sayshan shirkatida mana hayotimizni, ya'ni g'o'l o'ljayrimizni banka qo'yadigan o'rnimiz bor. Bu bo'lsinmi? Shinusay hayotlik bankasi mana. Dayji doktorxonasi, umr uzatish doktorxonasi deb atildi. Biz shu yerga keldik. Hozir g'o'l o'ljayri saqlatadigan olmoslarimizning qanday kayfiyatda bo'lganligini o'rtoqlashib o'tamiz. bu bir ajoyib ish ekan. G'o'l o'ljaylarni bankga qo'yib qo'yinglar. Keyin 10-20 yildan keyin sizlarga qayta sepirib yashatimiz, umrini uzatimiz degandek. Uyg'urlarga mushtaq ishlarni tashviq qilib turibdi. Andan keyin hozir puli yo'q baldirilib ketib qolgan Uyg'urlarniki mush ahvollari og'ir ekan.
bu vaqtida bu video chiqdi. Andan keyin yana bir video. Vatandan bir mol bozori chiqdi videoga. Men sizlarga shuni ko'rsatib qo'yay. Videoni shu yo'llab qo'ygandim. Uni Facebook'ga chiqarib qo'ydim. Adam yurtni sig'inib qoldi ekan. Yapcandan bazırda semizkal neşpul soğudu oldu. Hazır bir yollap birine bayatı yollayımız diyen. Vatı opak 670 kilo geldi. O 27 köyde soğudu oldu hem hava. Ama yeni birisi. O 568 kilo geldi. O 25 köy soğudu oldu hem hava. Ama yeni birisi 639 kilo geldi. O 26 köyde soğudu oldu hem hava. Ama yeni birisi 527 kilo geldi. O 20 Muşu bozorlarni sig'indik. Men kichik vaqtimda kallaga binib hamon tepgan, keyin kallarasi bilan qish vaqti egildan etizliqqa o'g'itishib shu sanjiq qilgan men yarya arvida. Chaq yo'g'in biz yarya arvi deymiz, shu sani qilgan, shunga mol bozorini ko'rib shunda yiqqin liq to'lib ketdi menga. Bu shu hozir kunlardagi ish o'xshaydi. Bir diqqat qilg'ayrim. Men kichik vaqtimda kalla bundaq emasdi. U kallaning hammasi ishlaydigan kallalar, etizliqda ishlaydigan. Hozirgi kalla shu asosan go'sht kallasida qiladi. Nayt cho'nka eg'irligi biz kichik vaqtimizdagi kalla, kichik kalla deb. Ondan keyin hozir vatanda qon tekshirish bahonasi bilan doktorlar maktablarga kelib bolalardan qon akitadigan ishlar eg'ir o'xshaydi. Mushjatda ota-onalarni ogohlantirib bir video chiqibdi. Bolalarni qon tekshiramiz, qinlarni olamiz desa, bolalarga o'g'itib qo'yinglar, cho'qim ota-onalardan so'ra deb o'g'itib qo'yinglar, olmasin deb. Qaraganda mushta ishlar eg'ir o'xshaydi. Xarakter jihatdan bulangchilik endi. Maktabga kelib bolalarni qiynab ketadigan. Hozir Uyg'ur qizlarini Xitoy erlarga tunishtirish ishida kadrlar Uyg'ur qizlarini o'zlari yetaklab opirib ishkirga ko'rgazma qildigandek ishlar bo'g'il turibdi. Nayt echinishliq. Bu gapdan anglasa Uyg'ur qizlari bir molga aylanib qolgan. Bir kadr 10-20 qizlarni yetlab opirib ishkirga ko'rgazma qilib Xitoylarga birdigan. Mening oldimga ashta bir manzil keldi. Yana bir videoda dehqonlar bug'doy qunoq terishga majburlangan, ammo ular terisa suv emay bug'doy qunoqlari etizliqda qurib o'lib ketgan ahvollar bayon qilinibdi, ko'rsatilibdi. Yana bir videoda hozir kishilarning ichki a'zosini elish uchun ularni doktorxonaga olib borish hojatisiz, faqat bir doktor mashinasi bo'lsa kifoya debdi. Doktor mashinasini ishki a'zosini olmoqchi bo'lgan odamniki uyiga olib borib, shu yerga to'xtab qo'yib a'zosini olib ketadigan. Burun bu jihatdan chiqqan uchurlar bor. Ba'zi Uyg'urlarniki ishki a'zosini shu bir doktor mashinasi shu Uyg'ur dehqonning uyiga berib, shu yerda olib ketgan. Mana xabarlar kelgan burun. Bu ishlar hozirmi bor ekan. Qo'shmoq tuqqan siyosati hozirmi bor ekan. Uyg'urlarni Xitoy bilan bir uyda yashashga majburlaydigan bir ashtaq video chiqdi. Shunga bugun Zumrat Davud singlimizniki videosi haqida dediganlarim shunchalik. Endi yana boshqa cho'ng xabarlar bor, shuni hozir deb qo'yasizlarga. Shu vatan haqida. Yaqinda xabaringlarda bor. 7-niki 1-kuni Şinjan Partikominniki sekretari Ma Shingruy xizmetidan elinib, uning o'rniga Chen Xiaojiang degan bir Xitoy chiqdi. Ma Shingruy degan Xitoy yangidan chiqqan Chen Xiaojiang degan Xitoy Mao hozir bosh sekretari bo'lgan. Xabar chiqdi. Bu Chen Xiaojiang degan Xitoyniki
tarjimonini biroz tekshirib boqdim men. U 62 yilda tug'ilgan ekan. 16 yil mediada ishlagan. 1984 yildan boshlab Xitoyniki elektr kuchi xabari degan bir mediasida 16 yil ishlagan ekan. 95 yildan 96 yilgacha Xitoyniki suv manbasi xabari. Suv manbasi xabarida bosh muharrir bo'lib ishlagan ekan. 2001 yildan 2004 yilgacha suv boyligi ministerligining boshlig'i bo'libdi. Hamda Gansu o'lkasida bir qism ma'muriy boshliqlik xizmatlarini o'tayapti. Undan keyin Davlat Milliy ishlar komitetinining boshlig'i bo'libdi. Goja Menvey deydi. Davlat Milliy ishlar komitetining boshlig'i. 2022 yildan buyon Birlik ishlar ministerligining muavin boshlig'i bo'lgan. Tungganbu'niki muavin boshlig'i bo'lgan Xitoy ekan. O'qislan Tungganbu degan Xitoyniki ishbiyon jasuslik organi amaliyotda. Hozirgi shu chet eldagi siyosiy faoliyatchilarni o'ntay qiladigan urinmish shu. Mushunga boshliq bo'lib ekan. Muavin boshliq bo'lib ishlabdi. Bu Chinshouyan Xitoy Xujingtao va Winjiabao bilan yaqin o'tgan ekan. Buniki tiz o'sishida boshlangan cho'ng sababi bor ekan. Hozir endi Buganda qaran 7-12 bu huquq almashish 7-birinchi kuni bo'lgan, 11 kunning oldida bo'lgan. Hozir vatanda cho'ng o'zgarishlar bo'lib turibdi. Kishilarning deyishicha hozir kulayotgan hodisalar Chinchuango davridagi hodisalar bilan o'xshash deydi. Bizning vatanda bo'layotgan ishlar. Ondan keyin ishkirdagi Xitoy o'lkalarini Xinjiangga yordam qilishga da'vat qilish. Mushtiyaatda bir yig'in ochildi yaqinda. Janubiy Nanjang, Janubiy Xinjiang deydi Xitoylar. Shu yerda bir yig'in ochilib, shu bir safarbarlik yig'ini bo'ldi. Hozir endi nurg'un Xitoyning shirkatlari shu Qashqar Xotan taraflarga kagil turibdi. Hozir qolib qolgan Uyg'ur yoshlari jiq emas. Shularni shu Xitoyning shirkatlari ishga ilishga boshlagan o'xshaydi. Ba'zilarniki ba'zi Uyg'ur uylarida bola boqayotgan qizlarmi shu yerga ishchi bo'lib ketib qolgan ahvollar bor ekan. Ashta bir to'lqin bo'lib turibdi. Siyosat jihatdan Chinchuango davridagi muqimlikni kuchaytirish siyosatlari endi asli kelyotidi deb angladim men. Endi bu yerda Mashinriniki huquqdan qilib qilishiniki sababi haqida bir qism gaplar o'tirg'i chiqdi. Mashinri bilan Xi Jinpingning ayoli Peng Yuan ikkisi yurtdosh. Ular ikkisi sandonliq. Mashinrining o'sib ketishida, tez o'sib ketishida shu Peng Yuanniki cho'ng to'pisi bor deb qaraydi kishilar. Endi muvaqqatan shu Mashinriniki chiqib ketishi munosabati bilan o'tirib chiqqan gaplarning ichida bunday gaplar bor. Xi Jinping Sharqiy Turkiston orqali O'rta Osiyoga qochmoqchi bo'lgan. Qochmoqchi bo'lib, buni Peng Yuan orqali Mashinriga topshirgan. Mashinri yaqinda bu ishlarga jiddiy tayyorlik qilgan. Bu yerdagi nima uchun bu Sharqiy Turkiston orqali qochadi desanglar, burunqidek Linbiyo arplarni o'tirib qochganchada arplarni etvetgan. Xitoylar tushib ketdi deb tashviq qildi uni, lekin amaliyotda uni etvetgan degan gap bor. Shunga etilib ketmaslik uchun arplarni emas, poyezdda qochadiganga, Qo'rg'as orqali poyezdda qochadiganga tayyorlik qilib, mush ishlarni topshirgan. Lekin bu ish pashib qolgan degan gap bor. Lekin shu munosabat bilan hozir Mashinrining yangi vazifaga o'tirmaydi. Uni boshqacha bir vazifa beriladi deb e'lon qildi Xitoylar. Lekin burun boshqacha vazifa berildi deb e'lon qilib, keyin ularni tutib ketgan, turmush qurgan ahvollar bor. Shunga Mashinriniki taqdiri qanday bo'lganini bilmaymiz. Lekin uni ayolini tutib ketibdi degan gap bor. Hozir tarqalayotgan gaplarda. Endi bu xabarlarniki Muşun içinde yakında Xi Jinping şu bir kısım yerlere bağında, mesela Vietnam, Kamboçya, Malaysia, Rusya
müşerlerge bağanda Penghuenni apamedi, yüzü yalğız bağdı. Şunun sebebi Penghuyen şu qandaq qilib ketishing tayyorligi bilan maoshing bilan aldirashib o'tdi deb qaraydi ekan ba'zilar. Endi bu xabarlarniki hech qaysi jazmlashgan xabarlar emas. Bular asosan so'z cho'chak endi. Hozircha buni mushtarak deb uqib tursak bo'ladi. Xitoyniki bu jadagi ishlari intayin maxfiy tutiladi. Ayni vaqtda Linbyo Rossiyaga qochgan vaqtida aeroplan tushib ketib o'ldi deb taqatgan xabarni Xitoylar. Lekin keyin u amaliyotda Linbyo tushib ketgan emas, uni etib tushirayotganligi haqida xabar chiqdi. Shunga Xitoyniki bu jadagi ishlari intayin murakkab. Shunga hozircha bularning hammasini bir so'z cho'chakkan debla tushunsak bo'ladi. Bular jazmlashgan xabarlar emas. Andan keyin shunga bilan bog'lab, endi yaqinda Shi Jinping BRICS degan 9 davlatniki iqtisodiy yig'inga qatnashmadi. Men o'tgan videoda bu haqda sizlarga tushuncha berdim. Mushunga bog'layotdi. Shi Jinping ketishning tayyorligi bilan yig'inga shunday muhim yig'inga bormadi deb mushunday gaplar o'tirib chiqdi. Hozir yaqinda o'tirib chiqqan bir qism xabarlarga asoslangan chog'da Xitoyniki markaziy hukumati 6-oyning 30-kuni bir nayt muhim yig'in ochgan. Yig'inga chiqib yangidan shu Xitoy hukumatiniki yangidan bir hukumatini qurib chiqqan deydi 6-oyning 30-kuni. Lekin bu yig'in haqida hukumat tarafdan hech qanday rasmiy uchur bermadi. Yig'inning ochilganligida xabar bor, lekin yig'inda nimalar deyildi, bu yerda aniq gap yo'q. Hozir kishilar Shi Jinping haqida ikki xil ko'z qarashni o'tirib chiqadi. Uning birisi Shi Jinping huquqidan butunlay ayrilib qoldi deydi. Ikkinchisi Shi Jinpingning huquqi burunqidan kuchaydi deyotdi. İkisi bu ikki fikr bir-birisiga butunlay qarama-qarshi ikki qutb bo'yicha o'tirib chiqyapti hozir. Endi Xitoy haqida ishonchlik uchirtadigan bir odam bor. Say Shankun deydi. Bu burunqi Xitoy rahbarlari o'tirisida ichida bo'lgan ba'zi bir o'zgarishlar haqida to'g'ri xabarlarni tarqatgan bu. Keyin isbotlangan xabarlarni tarqatgan. Endi buniki deyishcha yaqinqi bo'lgan o'zgarishlarning ichida Xitoyniki shu yangidan Zhengzhuji Changwuiga deyman. Shunga kirgizgan odamlarning ichida Shi Jinpingniki qizi Shi Menzimi bor deb turamiz Say Shankun. Endi buniki burunqi degan xabarlar to'g'ri bo'lganligi uchun bu kishiniki Xitoy Kompartiya markaziy hukumati ichidagi ba'zi odamlar bilan yaqin munosabati bo'lganligi uchun ashadin uchur olganligi uchun ma xabarga bak sal qarashga bo'lmaydi deydi. Ishqilib mushtaq gaplar o'tirib chiqyapti hozir. Agar bu gaplar rost bo'lib qolsa, Shi Jinpingning o'rni kuchaygan bo'ladi. Shi Jinpingning huquqi kuchayib, bu kompartiya huquqi oila huquqiga aylangan bo'ladi. Shi Jinping o'zining qizini izbosar qilib turg'izmoqchi bo'layotganligini ko'rsatdi. Yaqinda bir g'alati ish bo'ldi Beijingdagi Chang'an ko'chasida. Yarim kechada nurg'un mashinalar, tanklar o'tdi. Bu tanklar 识别都知道这是装甲车或者是坦克车，而且旁边呢，每个装甲车或者坦克车旁边还有一个什么货车陪同前行，一辆接一辆是一长串，它不是一个两个单独的，是一个接一个的，连续的在发生这个情况，叫做什么道路检测车辆，说帆布从头到脚包得很严实。如果道路检测车辆不必要包这么严实，包得严实实，生怕有人能够识别。其实大家很容易识别出来，这些就是坦克和装甲车。
那究竟是什么状况？ Bunun da nima deyilyapti desanglar, bir cho'ng mashina qashida bir sanduq ütüp ketib qolgan Beijingdagi Chang'an ko'chasida nihoyatda ko'p bir ishga emas. O sanduqning ichida tank bor deydi. Endi buni bu vaqtda kishilar ikki xil farazda o'tirib qo'yapti. Uniki birisi bu harbiy siyosiy o'zgarishning tayyorligi deydi. Harbiy siyosiy o'zgarish tayyorligi bo'lsa, bu tayyorlik kim qilyapti? Xi Jinpingmi yoki Xi Jinpingga qarshi kuchmi degan gap bor bu yerda. Zhang Yusha Xi Jinpingga qarshi kuchlarniki ichidagi eng oldida ketayotgan odam, uning orqasida Hu Jintao, Wen Jiabao degan kishilar bor. Onundan keyin yana bir ko'z qarash Tayvan bilan urushishga tayyorlik qilyapti degan ko'z qarashmi bor. Endi ba'zilarning deyishicha, agar Xi Jinpingniki o'rni tavrab qolgan bo'lsa, u Tayvanga hujum qilib, Xitoyning diqqatini boshqa tarafga burishi mumkin deydi Xitoy fuqarolariniki. Hamda shuni bahona qilib, Xi Jinping o'ziga qarshi o'tirib chiqayotgan kuchlarni hammasini yo'qotishi mumkin deydi. Mana ko'z qarash bor. Endi ishqilib bu jihatdagi ishlar hozir intayin murakkab. Bu ikki xil ko'z qarashniki zodi qasiras Xitoyda zodi nima bo'ladi? Buni bilgili olmaydi. Agar Xi Jinping Tayvanga hujum qilib qolsa, bu bir cho'ng yaxshi ish bo'ladi. Agar Tayvanga hujum qilib qolsa, bu Xitoy hokimiyatiniki o'rilishiga sabab bo'lgan bir ish. Bu amaliyotda eng yaxshi ish. Agar mushta ishlar bo'lib qolsa, yaqinda bo'lish ehtimoliga bo'lgan ishlar ichida, menimcha bu eng yaxshi bo'ladi. Yaqinda Trumpniki 2020 yıldan burun qilgan bir qism so'zlari o'tirg'i chiqdi Amerikada. U debdi, agar Putin Ukrainaga hujum qilsa, men Moskvani bombardimon qilaman debdi. Ondan keyin agar Xi Jinping Tayvanga hujum qilsa, men Beijingni bombardimon qilaman debdi. Buni Amerikadagi CNN media shirkati o'tirg'i chiqardi buni. Putin Trump debdi, bu gapimga Putin va Xi Jinping 10% ishonchli kifoya. Hatto 5% ishonsimi bo'ladi. 5% ishonsimi ular bu hujumni qilolmaydi deb. Deyotgan bu gaplar 2020 yildan burun deyilgan gap. Trump prezident vaqtida. Haqiqatan u chog'da Putin Ukrainaga hujum qilmagan. Putin Trump vaqtida hujum qilmay, Trump chiqib ketib, o'rniga Biden chiqqandan keyin hujum qildi. Bularni hammiz bilamiz. Hozir endi bu gaplarni o'tirib chiqadi. Men buni burun deb bergan, Trump mesela degan, agar Xi Jinping Tayvanga hujum qilsa, men Beijingni bombardimon qilaman degan deb. Hozir shu gap rasmiy o'tirib chiqdi endi. Qisqasi, agar raslamkin Xi Jinping Tayvanga hujum qilsa, nihoyatda cho'ng yaxshilar bo'ladi. Demek hozir ikki xil ko'z qarash bor. Birinchisi siyosiy o'zgarish bo'lganga oz qoldi degan ko'z qarash. Yana birisi Xi Jinpingniki o'rni texnik kuchaydi. Hozir partiya huquqini oila huquqiga aylantirdi degan ko'z qarash. Ba'zilar deydi, yaqinda Xi Jinping harbiy amaldorlar ichidagi nurg'un odamlarni tozalatdi. Nihoyat cho'ng o'zgarib ketdi. Bu tozalanganlarning soni 70 dan oshdi. Mushuning hammasi Xi Jinpingniki o'rnining kuchayganligi deb qarayotdi. Ba'zilar buni Xi Jinping qilmagan, Xi Jinpingga qarshi kuchlar qilgan degan gaplarni o'tirish qilyotdi. Shuning hozircha buniki zot qasiras ayırmak tez, lekin yılın ahirigacha bu ishlar aydınlashib qilish mumkin. Hozir bu ikki xil ko'z qarashni har ikkilisini muayyanlashtiradigan omillar bor, belgilar, alomatlar bor. Shunga to'g'ri xato deyish intayin qiyin bo'ladi hozir. Yaqinda Trump Xitoyniki Amerikadan yasat bilishini butlay to'sadiganligini e'lon qildi. Bu jihatda bir qism ishlar bo'lyotdi. Xitoy
Amerikadan yer aldığan işler bekçi hop ketken. Ma şununki bir xəritisi nələrni yeyətqanlığı. Köpüncə yerlər qarasanglar, Xitayla setvagan yerlər Amerikanınki hərbi bazarına yaxın yerlər. Şuna yerlərni yasetib olib, şu yerdən uçqusuz aeroplanlarni uçurtib, Amerikanınki hərbi bazasını videoga, resimga olgan aştağımın görüldü yaxında. Bu bir çoğ işte. Oylab baxsanglar biladi. Xitay nemişqa Amerika'nın hərbi bazarına yaxın yerdən yer setib oldu. Bunu tushunmak biz uchun intan oddiy, oson. Lekin Amerika taki hozir qadar bu ishda intan bexotlik qilib kelgan. Yaqinda bu vaqtda tadbir oldi. Houstondagi FBI idorasi yaqinda bir qisqa mazmunni Twitterga chiqardi. Ular bu Twitterga chiqargan uchurda bunday deydi. Xitoy hukumati Amerika'nın nəsrini o'g'irlashda bütün vasitini ishga solib mushtaq narsani bu ishni bilan shug'ullanyotdi. Ular nomus qilishni bilmaydi. Xalqaro qonunlarga bo'ysungan ish yo'q bularda. Hozir Xitoyniki faqatlamkin biroz armonda qolgan ishi uniki haqiqiy Abdubashirsiniki pash bo'lib qolganligi. Deb mana bir qisqa mazmunni nimaga chiqadi Twitterga. Okay, ma xatlarni yozishni qarasanglar, bu diplomatik munosabatdagi o'lchamlik til yozilgan emas. Xuddi bir urushib qolgan ikki taraf yana bir tarafga qarta o'tirgan qilgan gaplarga o'xshab qoladi. Lekin bu haqiqatanmi FBI'niki Houstondagi idorasidan chiqqan uchur ekan, bu tarafi jazmlashdi. Yaqin-yaqi Xitoyniki jinoiy ishlarga oid narsalar oqoqadan pash bo'lyotdi. Amerikada ko'p pash bo'lyotdi. Masalan, Amerika universitetlari Xitoydagi Xitoy o'quvchilariga bergan, Xitoydagi ba'zi tadqiqot o'rinlariga bergan tadqiqot yordam pullariniki hammasining orqasida Xitoy armiyasining borligi. Xitoy armiyasining borligi bu ishlar pash bo'ldi. Ondan keyin yana Xitoyniki bir qancha qarqol guruhlari pash bo'ldi. Buning ichida Xitoy virusi vaqtida Amerikaniki, o'sha Xitoy virusi haqidagi tadqiqot organlarining uchurini o'g'irlagan. Mushunga o'xshash Ukrainada harbiy uchularni o'g'irlagan. Mushunga o'xshash necha guruh Xitoyniki ishlari yaqinda pash bo'ldi. Mushlar shug'ullangan Xitoylar qo'lga olindi. Mushlar xabarlar hozir har kun degdek chiqib yotadi. Qisqasi Amerika Xitoyni peygi tushdi deyishga bo'ladi hozir. Yaqinda chiqqan yana bir xabar Xitoy Sharqiy Turkistonda kishilarniki ishki a'zosini elish markazlarining sonini zo'r darajada ko'paytgan. Bu xabar o'tirib chiqdi. Undan boshqa Xitoy Sharqiy Turkistonda sun'iy aql sonliq son ombiri, sun'iy aql son ombiri, ashundoq intayin cho'ng son ombirini yasayotganligi xabar o'tirib chiqdi. Bu jihatda ajoyib ishlar bo'lyotdi. Bu hozir dunyoda sun'iy aql qurilishi intayin tez taraqqiyotida. Amerikada mushishni qilayotgan shirkatlardan 10 daki bormikan. Bularning ichida birisi Twitter shu, Elon Musk'niki Twitter hozir X deganga o'zgartdi uni. Uniki sun'iy aql qurolining ismi Grok deydi. Hozir Grok 4-numurliq Grok 4-nusxasini chiqaryotdi. Yaqin shuni bir rasm o'tirib chiqdi. Mana Elon Musk'niki Grokning 4-nusxasi degan shu sun'iy aql turini qilayotgan mutaxassislar. Qarasanglar, mushu rasmdagi hammasi Xitoy. Faqat 5 Amerikalik bor ekan, chet ellik.
5 odamdan boshqasiniki hammasi Xitoy. Yaqında Facebook ChatGPT'da ishlaydigan 10 mutaxassisni o'g'irlab akeldi Facebook'ga. Bu 10 odamniki har birisiniki oylik maaşı 10 milyon dollar. Demek 10 adamniki aylık maaşı 100 milyon dolar degan gap. Bu 10 adamni ChatGPT'den Facebook'a o'g'irlab akeldi. Lekin bu 10 adamning hammasi Xitoy. Men mushtashlarni ko'rgan vaqtimda o'ylayman, dunyo nega ketyotidi? Xitoylar nega ketyotidi? Uyg'urlarchi. Hozir vatandagi Uyg'urlar amalsiz. Ular faqat Xitoy bergan boshqa ishchilar yashay oladi, undan sirtqa chiqolmaydi. Chet eldagi Uyg'urlarchi. Chet eldagi Uyg'urlarniki cho'ng yuzlanishi qaysi qarab ketyotidi? Oldiga qarab ketyotganmi yo keyingigami? Mushta savollar mening kallamdan aylandi. Men ichinaman, nurishtaga ichinaman. Biz Uyg'urlar nega ketyapmiz deb. Biz Uyg'urlar hozir Yahudilar necha ming yilning oldida ko'rgan kunlarni ko'ryapmiz. Bularni vayron bo'lib, keyin uyg'onib, qandoq yashasa bo'ladiganligini uqib, o'zini kuchlantirib, tatib olgan, qo'ldan ketkizib qo'ygan yerini tatib olib, davlat qurib, hozir dunyodagi en küçük devletlerindeki birisi bu yaşayatıdı. Hazır Uygurlar veyran buluş baskıçıda yaşayatımız. Ama imkaniyeti var çetedeki Uygurlar kezi gityapmiz. Qaysi yo'lni chiqarib ketyapmiz. Bu vaqtda vijdoni va g'ururi va Uygurlar o'ylash kerak. Men maaşlarni ko'rsam, ashunchalik bechiq o'ylanib ketaman. Hozir shu sun'iy aql dunyo nihoyatda tez taraqqi qilyotidi deb o'ylaymiz, lekin albatta ko'ngildek Facebook, ChatGPT, Twitter mishadagi sun'iy aqlniki qilayotgan mutaxassislarniki ko'pinchisi Xitoy. Bu ketib bordi. Bugun so'zlagan 4-mazmun dunyo xabari. Bu yıl 6. aydan başlap dünyada nəhayət çoğ özgürüşlər yüz berýatydy. Bunun içindeki bir özgürüş, yüz örüş, bir-birinden yüz örüş işleri berýatydy. Yakında Amerikada Elon Musk bilen Trump bir-birisinden yüz örüdi. Bu bir internet etkinlik iş boldy. Ondan keyin Elon Musk Amerika partiyasi dep bir partiya qurdiganligini e'lon qildi necha kunning oldida. Bu xabar bir kun intayin cho'ng xabar bo'lib ketdi. Undan keyin sal besqib qoldi. Bir 2 kundan keyin bu gaplar biroz besqib qoldi. Bu yerdagi Elon Musk'niki ideyasi nima desa, men Amerikaniki bilet tashlaydigan fuqarolarining 10-20%ni o'zimga qaratib, senatdan bir 2-3 o'rinni mening partiyam olsa, ondan keyin Avam Palatasidagi Avam Palatasi a'zoligidan bir 10-20 adam o'rin a'zosini men olsam, shu orqali Amerikada muhim ishlarga bilet tashlash bo'lgan vaqtida qaysi taraf tutadiganligini men belgilayman degan qarash bilan bu ishga mangdi mening tushunishimcha Elon Musk. Yaqinda ko'rdinglar, Trump'niki çoğ güzel iqtisadi plani tasdiqini o'tdi. Avam palatasi bilan Kengash palatasining tasdiqini o'tdi. Intayin kichik farq bilan o'tdi bu. Biletning sonidagi farq intayin kichik. Hozir Cumhuriyetçiler Avam palatasi va Kengash palatasida ko'p sonni egalligi uchun bu plan o'tdi, tasdiqini o'tdi. Agar unday bo'lmagan bo'lsa o'tolmaydi. Elon Musk'niki davatqani Kengash palatasidan 2-3 sonni men olsam, Avam palatasidan 10-20 sonni men olsam, mushundaq cho'ng muhim qaror ilishlarda
kim tutdi, qaysi taraf tutdi, uni men belgilayman deb anda o'ylayotdi. Lekin bilet tashlash ishlari undaq bo'lmaydi. Masalan, bir 100 dona pay cheki bor. Meniki pulim 20 pay chekdan ilishki yetsa, men 20 pay chekdan men sotib olaman deb andaq savdoda shunaqa qilib bo'ladi. Lekin saylamda undaq bo'lgan ish yo'q. Agar Elon Musk Amerikadagi bilet tashlaydigan odamlardan 10-20%ni o'ziga qartib olsa, hargizmi biletniki a'zolikniki 10-20%ni utanmaydi. Sababi nima desanglar? Saylamda birinchi o'rinda turayotgan odam utadi. 10-20% odam bilet tashlagan odamlar emas. Bu yerda bir tip qonuniyat bor. Bu ishlar ashtaq bo'lmaydi. Shunga hozirgi tahlillarniki qarashicha Elon Musk bu qotqa ishni pushaymon qilishi mumkin, o'zgarishi mumkin. Bu to'g'riliq aniq gap o'tirib chiqmadi. Lekin yaqinda bu xabar bo'lmaydigan bir ahvol kelib qoldi hozir. Elon Muskniki Amerika partiyasini qurganligi. Qisqasi bu yerda Trump bilan Elon Musk o'tirsida yuz o'rish yuz berdi. Ondan keyin ikkinchi cho'ng yuz o'rish Xitoy bilan Yevropa birligining yuz o'rishi. Buningga cho'ng sabab bo'lgan bir narsa bor. Wang Yi yaqinda Yevropaga borgan. Shu yerda Yevropadagi bir muxbirlar bilan ko'rishishda bu Jungo Ukraina urushida Rossiyaniki utur etishni xohlamaydi yoki biz unga yo'l qo'ya olmaymiz degandek gapni qildi. Ukraina Rossiya urushida Rossiyaning utur etishiga yo'l qo'ya olmaymiz. Agar Rossiya utur etsa, Amerika bütün kuchini yig'ib Xitoyga taqabul turdi degandek gapni dedi. Degandan Yevropa aslida Xitoy bilan biroz birlashib Amerikaga taqabul turmaymiki deb o'ylagan Yevropa ma gapni olgandan keyin bo'lmaydi ekan. Agar biz Xitoy bilan birlashsak, Rossiyaniki Ukrainaga qilgan urushi menga to'xtamaydi ekan deb bu ikkisining o'rtasida bir yuz o'rish bo'ldi. Ma yuz o'rish Trump bilan Elon Musk'niki yuz o'rishi qaraganda texmi vahshiy. Buniki dunyo ko'rsatgan ta'sir texmi cho'ng bo'ladi. Bu bir yaxshi yuz o'rish bu. Bu bir yaxshi ish endi. Hozir mishin natijasida Yevropa birligi bundan keyin Amerika bilan texmi qilishadi, Xitoy bilan emas. Yana bir ish, kishilar Rossiya bilan Xitoy o'tirishidami bir yuzish bo'lib qolamdikin degan ashtaq bir umidda hozir bir qism kishilar. Bu bundan keyin qanday bo'lib uqilmaydi. Endi Xitoyniki bildigan pozitsiyasi u yuz bermaydiganligini bildirdi. Endi Rossiya qanday qaraydi bu ishga uqilmaydi. Endi yana bir yuz o'rish, Xitoyniki ichki qismidagi yuz o'rish, buni albatta dedim. Hozir Xitoyniki ichki rahbarlik, yuqori darajadagi rahbarlik qatlamida cho'ng ziddiyat bor, ikki cho'ng taraf shakllandi hozir. Bir-birini yo'qotamiz deb ish yapyapti bular. Bu bir cho'ng yuz o'rish endi. Oxirgi natijasida keyinchi bilamiz. Tünögümü deyme, tünögüm ya bir nökümü. Rubio bilan Xitoyniki, Amerikaniki tashqi ishlar ministrniki, tashqi ishlar ministri Rubio bilan Xitoyniki tashqi ishlar ministri Wang Yi Malayziyada ko'rishdi. Xabarlarda bor, bu ikkisi necha yilning oldida Rubio taxtga chiqqandan keyin, tashqi ishlar ministri bo'lgandan keyin Wang Yi bilan telefonda ko'rishgan. Telefonda ko'rishgan chog'da Rubio bilan Wang Yi telefonda ko'rishgan. Shu chog'da Wang Yi Rubioga ogohlantirish bergan. O'zing qayerga ketyapsan, biroz diqqat qil, bo'lmasa kirdig'ing bor degandek. Shundan keyin bu ikki davlatniki tashqi ishlar ministrlar o'tirsida cho'ng ziddiyat bor edi. Bu qatim Malayziyada bular yuzma-yuz ko'rishdi. Men ularniki bir ko'rishgan rasm bor edi, sizlarga ko'rsatib qo'yaman deb o'ylagandim. Menga tayyorlab qo'yishni to'xtatdim. Bu ko'rishish so'ringa qarasanglar, nayda jiddiy bir kayfiyat ichida o'tdi. Hozir mushundaq bir ko'rishish bo'lganligi haqida xabarlar keng turda tarqaldi. Ammo
bu kurashniki natijasi nima? Bular nimani deyishdi? Bu to'liq hech qanday ushur yo'q. Odatda cho'ng yig'inlar ochilsa, kichik ishlar hal bo'ladi. Kichik yig'inlar ochilsa, cho'ng ishlar hal bo'ladi. Ma bir kichik yig'in endi. Buning ichida bu yig'inda ehtimol bir cho'ng ishlar hal bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin bu nima ish? Bu to'liq aniq xabar yo'q. Bir ehtimolligi yaqinda Xi Jinping Trumpni Xitoyga taklif qilib, Trump degan men boraman deb mushlar gaplar bo'lingan. Endi ashtaq bir Trumpniki Xitoyga berishiniki tayyorligimi bu? Uni qilolmaydi. Lekin Trumpniki Xitoyga berish ehtimolligi intayin tuvan. Nimishqa deganda hozir Xi Jinping o'tirib qo'ygan bir shart bor. U shart nima desa, agar Trump Xitoyga kelaman desa, chuqur Tayvan masalasida bir aniq ifoda bildirish kerak degan sharti bor buning. Trump bundaq shartga bo'ysunmaydi u odam. Ashta bo'lg'achqa Trumpniki Xitoyga berish ehtimolligi intayin tuvan. Ondan keyin yaqinda bo'lgan yana bir ish, 2 kun oldida Amerika davlat mudofaa ministri Amerikadagi bir kam uchraydigan metal keniga zo'r mablag' soldi. Bu shirkatning ismi MP Materials ekan. MP Materials degan shirkatgan payshanba kuni bo'ldi bu ish. Payshanba kuni Amerika davlat mudofaa ministri shu shirkatniki pay chekining 15%ni setib olganligini e'lon qilib, bu ish bo'lgan. Shu chaqda bu shirkatniki pay cheki $30 $45 chiqib ketgan. 50% o'sgandi payshanba kuni. Tunugun $48 o'sib, keyin $45 tushib qoldi hozir. Shu MP Material degan shirkatniki nimasi ish qilib, bu nimadan direkt bo'ldi desanglar, Amerika endi oz uchraydigan metalni yuzi qo'llab chiqarish ishiga tutish qildi hozir. Mush sohada Xitoy hozir Amerikadan gelni bo'g'ib olgan. Shuni qutilish uchun mush sohada olgan bir muhim tadbir deb qaralyapti bu. Yaqinda ya'ni Amerikaniki Xitoydan ayrilish, iqtisodiy jihatdan Xitoydan ayrilish tadbiri. Yaqinda Amerika Trump hukumatiniki kabinet ishida ba'zi bir cho'ng o'zgarishlar bo'lyotdi. Bular eski xabar. Bu liqiniki birisi nima desanglar, Epstein hujjatlari degan bir ish bor, men hozir topmadim. Amerikada bir Yahudi bir orolni setib olib, u yerda bir fahisha o'rindak narsani qurib, Amerikaniki nurg'un boshliqni shu yapirib mehmon qilib, ashta qilgan bir tarixi bor. Keyin bu odam tutilib, turmaga solingan vaqtida turmada o'zini o'ltirib olgan. Turmada o'zini o'ltirib olishimi bir xil alayda ahvol. Nimishqa desanglar, o turmada butunlay kamera bor. Tekshirib 24 soat tekshirib turilgan bir turmada shu kameraga ilingan videoning ichida bu odam o'zini o'ltirib olgan qismi, 1 minutlik qismi yo'qolib ketgan. Ashtaq bir ishlar bo'lgan. Mush odamniki shu orolga borgan odamlarniki tizimligi bor bir hujjat bor endi. Bu yerdagi Epstein hujjati degan hujjat shu. Yaqinda Trump shu hujjatni e'lon qilaman degan, keyin e'lon qilmadi. Bosh ishlar bilan munosabatlik bir qism ishlar davomlashyapti hozir. Buning oxiri chiqmadi. Shu sababdan hozir Trumpniki kabinet a'zolari ichida ziddiyat paydo bo'ldi. Ondan keyin Elon Musk bilan Trumpniki ziddiyati, Elon Musk bilan yaqinda qurilgan davlat hukumati ish unumini yuqori ko'tarish idorasi buni o'tirsa ziddiyat tushdi. Ondan keyin yana Amerikaning ideologiyasi va Amerikaning siyosiy jihatimi Trump hukumat kabineti ichida hozir ziddiyat bor. Shunday ishlar tufaylidan yaqinda ba'zi eski xabarlar o'tirib chiqishi mumkin. Aslida bu undaq bo'lmasa bo'ladi. Trumpning hukumati isil mingmatgan yaqinda. Masalan, FBI'niki boshlig'i, Hindistonlik boshliq. Bunu ehtimol bir bo'lsa istifa berishi mumkin.
Bombi degan ayol, u istiqbo berishi mumkin degan gaplarmi bor. Bu narsalar yuz bermas bo'ladi. Agar yuz bersa, Amerika uchun bir cho'ng yo'qotish bo'ladi. Bu ishniki dunyoga ta'sir bo'lishi mumkin. Yaqinda Rossiya Ukrainaga yana bir qatim cho'ng hujum etdi. Uningda boshqarilgan bomba, andan keyin 1000 dan ortiq uçqusuz aeroplan bilan hujum başlar bo'ldi. Buningga Trump qattiq xafa bo'lib, Putinni og'zini buzib tilga falan bo'ldi. Qotil, masalan, qotil deb, lekin inglizcha bullshit degan bir gap bor, uni ko'p ishlatib, Trump Putin qarta nayt xafa bo'ldi. Shundan keyin bu yerda nima ish aniq bo'ldi desa, Trump aslida Putin'dan ümit kütüp kelgan hozirga qadar Ukrayna urushini oxirlashtirish to'g'riliq. Saylamdan burun men 24 soat ichida bu urushni to'xtataman degan, hozir to'xtamadi. 6 oy bo'lib qoldi. To'xtatolmay yaqinda Putin Trumpni o'ynatdi. Antibiyotika qilib qo'yib, ammo o'zining qilig'ini qilib o'ynatib, hozir Trump shundoq kuchab biz Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi kelishimni amalga oshiradigan bo'ldik deb olsa, Putin yana cho'ng hujum boshladi. Aslında Trump ochiq kelib, hozir endi Trump hukumati Ukrainaga harbiy jihatdan zo'r qurollarni beradigan bo'ldi. Bu qurollar ichida vatanparvarlik deydigan bir boshqarilgan bombadan o'zini mudofaa qiladigan bir bomba bor. Bu boshqarilgan bomba amaliyotda. Mashindan 10ni Ukrainaga beradigan bo'ldi. Bu bomba intayin qimmat, uning birsiniki xaraj chiqimi $1 milliard. Bir bombaniki xarajati $1 milliard. Mashindan 10ni beradigan bo'ldi. Mening bilishimcha yaqinda Amerikadan Ukrainaga beradigan harbiy yordam, harbiy qurollar. Buni Amerika Ukrainaga berdi, lekin pulisini Yevropa Birligi, NATO chiqardi. Mening tushuncham shunday. Uni Amerika bekaga bermaydi. Ishqi taraqqiyot hozir Ukraina Rossiya o'rtasida urushni to'xtatish natijasiga erishamagandan keyin Trump Ukrainani harbiyatni kuchlantirish yo'li qarab menyapti. Mushiyatda taraqqiyot bo'lyapti. Yaqin yuz bergan yana bir cho'ng ish Xitoy armiyasi shu O'rta Sharqda farqlarniki o'zbek minishini qo'g'dash ishlarini qilayotgan Germaniyaniki harbiy aeroplanini lazer nuri quroli bilan biroz o'qitdi yaqinda. Buningga Germaniya intayin qattiq norozi bo'lib, Germaniyadagi Xitoy konsulini chaqirib, ularni so'zlashib degandek ishlar bo'lib ketdi. Bu bir xalqaro cho'ng xabar bo'lib ketdi. Andan keyin yaqinda Janubiy Koreyada Xitoyga qarshi namoyish, cho'ng namoyishlar bo'lyapti. Bo'libmi yaqinki xabarlarda Janubiy Koreyaniki prezidentini yaqinda tutib ketdi. Yana bir shunga qarshi yana bir hukumat tutib ketdi. Qaytadan saylanib berib, yangidan bir saylandi. Bu yangidan saylangani intayin Xitoy press. Bir odam ekan, Amerikadan yuz o'rib Xitoyga yiqilishiman deydigan. Bu qatimki saylanga Xitoy intayin cho'ng qattiq ta'sir ko'rsatgan. Xitoyning qo'li bor, Xitoy pressidan kutib chiqishida. Shuning bilan hozirgi ahvollarni Janubiy Koreyadagilar bo'lgan sari ko'rib, Xitoyga qarshi shunday namoyishlarni qilyapti. Endi 5-mazmun bugun so'zlaydigan Amerika xabari. Amerika Trump hukumati Yevropa Birligidagi nurg'un ellarga, 170 dan ko'p davlatlarga dunyodagi chegara beji quydiganligi 3 oyning shuni rasmiy ishga qo'yishdan burun bu davlatlarga 3 oy vaqt berdiganligi o'ylanish, Amerika bilan suhbat o'tkazib kelishim tuzishga 3 oy vaqt berdiganligini e'lon qilgan. Bu 3 oy vaqtniki muddati 7-oyning 9-kuni to'shdi.
Ашта boğaşqa hozir endi mush yangi ahvoliga qarata Amerika yangidan tadbir qo'llanib, Trump hukumati 14 davlatga xat mandirib bo'ldi hozir. Amerika hukumatidagi qanday qildiganligi haqida. Bu ishning natijasi qanday bo'ldi desanglar, aslida bu 70 necha davlatniki, 170 necha davlat tartibida 70 necha davlat hatta. Bu 70 necha davlatlarniki ko'pinchisi Amerikaga aloqalashib ayni vaqtda Amerikadan kelishim tuzganligini o'tirib qo'ygan. Lekin Xitoy Amerikaga intayin qattiqlik qilib, buningga Amerika biroz bo'shagandan keyin nurg'un davlatlar Xitoydan o'rganib Amerikaga qattiqlik qilsak Amerika o'zgardi ekan degan yo'lni tutib olgan. Masalan, buniki tipik misoli Yaponiya bilan Janubiy Koreya. Bularni ayni vaqtda ishlarni Amerika bilan munosabatni yaxshi qilib ketayotganlar to'satdan to'xtatib olib, uni qilmaydigan bo'lgan endi. Ashta boshqa bu qatim hozir 14 davlatga Amerika xat mandiribdi yaqinda. Buning ichida Yaponiya, anikin Janubiy Koreyami bor. Koreyami bor. Endi hozirgi Amerikaniki tutgan yo'li shu saqlash muddatini 8 yangi 1-kuniga uzatish, unguchilik Amerika bilan kelishim tuzmasa, mush davlatlarning hammasiga chegara beji qo'yish mush ishni o'tirib qo'ydi. Buning ichida Yapon bilan Janubiy Koreyaga qo'yilgan chegara beji 25%, Kanadaga 35%, Vyetnamga 20%, lekin Vyetnamdan Amerikaga keladigan, Vyetnamga boshqa davlatlardan kirgan mallarga 40% boshqa yo'qolgan e'lon qildi. Bu yerda boshqa davlatdan yo'lga chiqib, Vyetnam orqali Amerikaga kirgan degan gapda Xitoydan yo'lga chiqib, Vyetnam orqali Amerikaga kirgan degan gap bor endi. Mushtaq Xitoyniki mush bir yo'l orqali ashta bo'g'ashqa uni qarta 40% bosh qo'ydi. Bu 14 davlatning ichida Malayziya, Qozog'iston bor ekan, Janubiy Afrika, Bosniya qatorliq. Tayland deganlar hammasi bor ekan. Hozir yaqindagi shu savdo kelishimida Tayvan biroz jimjit. Tayvan bu 14 davlatning ichida yo'q, jimjit. Kishilarning faraz qilishicha, hozir Tayvan Amerika bilan so'zlashyapti deydi endi. Agar rost so'zlayotgan bo'lsa, bu Tayvan uchun bir yaxshi ish deb qaralyapti. Yaqin bo'lgan yana bir cho'ng ish hozir Trump va Trump hukumatiniki a'zolari Amerika Federal G'azna bankasi shuniki raisi Jerome Powell degan odamni qattiq ayblayotdi. Mushu bankiga qo'ygan pullarniki o'simi mushni kontrol qilayotgan odam mush odam shu. Shu Powell degan odam bu odam ching turib olganlik uchun hozir bankka qo'yilgan bankda olgan qarzlarniki o'sim pulisiniki qarzniki o'sim nisbati o'zgarmay turyapti. Hozir Amerikada uy olsangiz, uyga olgan, uy uchun olgan qarzniki o'simi 7% atrofida. Trump bu qatim tahdid chiqqandan keyin bu Powellga izchil besim ishlatib keldi, lekin Powell o'zgartmay turyapti buni, tushamay turyapti. Agar bu o'simni tushasa, bir qism yaxshiliklar bo'ladi. Masalan, uy olsangiz qarz pulniki o'simi tuvan bo'ladi, lekin bu Powellniki ansirayotgan ishlar bor. U nima deganda chegara beji qo'shildi degan gap, malning bahosi o'sadi degan gap. Malning bahosi o'sib ketsa, pul paxalligiga kelib chiqadi. Men shu ishlar zoti qandaroq o'zgardi bundan keyin shuni qarab beqib turib belgilayman. Yangi o'sim miqdorini deb turyapti bu odam. Ammo bunga Trump norozi, Trump hukumat norozi. Yaqinda mushtiyatim xilchon so'qishlar bo'lyapti. Hozir yangidan chiqqan xabarlarda bir bo'lsa Powell istiqbo berish mumkin. Aslida bu odam men muddatdan tashqari istiqbo bermayman deb turayotgan, istiqbo berish mumkin degan gap bor. Bu Powell degan odamni Trump oldingi qatim prezident bo'lgancha o'zi tanlagan odam. O'zi tanlagan odam muddati to'shmadi.
to'shmag'achqa bu ching turayotgan hozir endi bir o'smishidan tushib ketadi deyotidi shunga bu odam agar istiqbo bersa pul o'simi haqida qanday ishlar o'tirib chiqadi uqilolmaydi hozirga qadar bo'layotgan iqtisodiy ahvol yaxshi buniki qanday yaxshi desanglar mol bahosi o'sib ketmaydi pul paxolligi bo'lib ketmaydi amerikaniki ishsizlik nisbati 4,1%. May bahası düştü, tüveledi. Işkılıp bu cihetede iqtisodiyotda yomon alomatlar yo'q hozircha. Endi bundaki qanday bo'ladi uqilolmaydi. Meniki ma'nosini deyishim, Amerikaniki bu siyosatlar butun dunyoning iqtisodiga ta'sir yetkazadi. Bu jihatda qarindoshlarniki bevosita tajribalari bor. Ko'rayotgan kunlari bor-da endi. Shunga ma yuzlanishda, mashlar qatirib yuzlandi, bu butun dunyo ta'sir ko'rsatadi. Bugun so'ragan 6-chi mazmun NASA haqida. Yaqinda NASA bir videoni o'tirib chiqardi. Bu qanday video desanglar, 1979 yili 7-oyning 9-kuni Amerika ikkinchi safarchi degan safarchini osmonga chiqargan. Bu safarchi Amerika Quyosh sistemasida Quyosh o'tirda, undan keyin 8 planetda bir taxsidek tuzlanishda aylandi. Quyoshning aylandi. Amerika ikki safarchini birisini matarafga, birisini matarafga mana mangdirib o'tgan. Voyager 2 degan ikkinchi safarchini shu 79 yili 7-oyning 9-kuni mangdirgan. Hozir shundaqda 46 yil bo'libdi hozir. 46 yil bo'libdi. Shu munosabat bilan mana videoni o'tirib chiqadi. Bu ikkinchi safarchi Quyosh sistemasidan chiqadi hozir. Chiqadi, lekin yer yuziga hozirdan taq uchur mangdiryotdi. Bu nima? Bu qatimga chiqqan videoda bu qatim taqatgan videoda Jupiter haqida bo'ldi. Jupiter bir gaz planeta, gaz intayin cho'ng. Bu kürvatmanlar şu Jupiter'nin yüzdeki quyun. Aş quyunniki cho'nligi bizniki yer sharida mı cho'ng. Shunda cho'ng quyun var. Bu o'zi gaz planet, lekin buni atrofida 10 necha hamroyi bor bu planetaning. Uning hamrohlari tosh. Shu chog'da shu Jupiterga oid nurg'un ishlarni bayqagan vaqtimki videoda to'g'ri, mana u 79 yili 7-oyning 9-kuni shu ikkinchi safarchi Jupiterga eng yaqin kelib shu obyektni ko'rsatgan videolarni bayqagan vaqt ekan. Shuning xotirasi uchun mana videoni chiqaribdi. Meniki esimni qilishcha 76-yilda yo'l chiqdi deyman, ikkinchi safarchi. Hozirgacha 20 milliard kilometr uzunlikqa ketib bo'libdi hozir yer sharidan 20 milliard kilometrgacha Quyosh sistemasiniki sirti chiqib ketdi hozir. Mana shu videoni taqatdi, shu deb qo'ydim. Chiqib mana bu Jupiter degan planeta intan bir qiziqarli planeta, o'zi gaz. Intan cho'ng, yuzining shakli o'zgarib turdi, cho'ng quyunlar bor. Albatta men ko'rsatgan bir quyunning cho'ngligi bizning yer sharidagi cho'ng, shunday vahshiy. Şu 79 yılı ağan videolar ekan. Ama yaşarda bu adetine yaşardın 3 yaş çoğun katağı. Aşbeki kızıl nese, künotkan kızıl aylın turatkan nese yaşardın 3 yaş çoğun deydi. Şuna kılıp bigenki deydiğen Azbillah tügidi. Kler katim kürküşü aman bulunla. Hayır hoş Allah'a emanet.